Olar amağa salom. Kimde kim Volvo 20-23 yılki motor Volvo bo'lsa, juda katta xatolikka yo'l qo'ygan bolalar, mana bu narsani olib tashlash kerak. Mana bu narsani, chunki bu narsa mana bu pampangizga tegadida pampani teshib yuborish mumkin. Bu narsa mana shu pampani o'zi to'roy qutish kerak. Bu polni zavod xatolikka yo'l qo'ygan. Juda ko'p 20-23 yillarga mana shu yimda mana shu narsani qo'yinglar mana. Mana bu ikkita bolta ochiladi. Bu menimcha motor qo'yganda bu ilmoq bo'lgan, o'shani yodidan chiqargan bu ahmoqlar. Yimda shuni olib tashlash kerak. Mana bu kalitlar sotib oldik. Bolalar dufat lovisi sotiladi. 190 dolar opshi kalit ekan. O'zimizga to'g'ri keladiganini topolmadik. Mana bular 12 lik to'g'ri keladi. 12 lik. Mana shuni ochib, hozir ochib tashlaymiz. Chunki bu narsa umuman keragi yo'q. Trakiz 100 ming mil yurmasdan mana shu problemaga olib keladi. Mana shuni olib tashlasa, o'shani teshadi turbani. Bu turbani topish yana kutish kerak 4 oy. Mana bolalar, mana bu narsa umuman kerak emas. Hozir oldik. Mana bu 2023 yilgi Volvo'larga mana buni yoddan chiqqan biz zavod vaqti dardalasib chiqargan. Mana bu yerda qaranglar. Manikini uje yeb kelayotgan edi. Alamzir vaqtida nima qildik? To'xtatdik. Chunki bu 20 ta ba'zi bir traklarda 20 mingta yurgan uje dardalasib chiqargan. Shundan shuni olib tashlanglar bolalar. Boshlasin. Umuman keragi yo'q bu narsa. Volvo 20-23 yilga mana bu narsani keragi yo'q. Bilmayman nimaga qo'ygan bular.